Aziz yurtdoshlar, xayrli kech hammaga. Mana navbatdagi mijozimizga teraklarimizni mahsulotlarni yetkazib olib kelib berdik. Ular bilan tanishtirib o'taman. Mana bu 7 ga 14 to'liq razmerlarda 110 000 so'mdan qilib beramiz. Kimga qancha miqdorda kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Mana bu yerda vassalarimiz. Vassalarimiz ham o'ta отличный, juda chiroyli holatda. Ko'rishlaring mumkin, to'liq 2 ga o'tgan, 2 metrligi bu. Bunisini 18 mingdan qilib beramiz kvadratini. Kimga qancha miqdorda kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Pastda nomerlar beramiz. Ko'targanimiz rosa konkret ekan, polga lagaga вообще yetar ekan. Mana ko'rishlaring mumkin, tushiryapti. Mana hozir o'ta chiroyli holatda, qurt yegan, chirigani bo'lmaydi, xudo xohlasa. Haqiqiy mirza terakdan chiqqan bu yog'ochlarimiz. Narxlari 110 000 so'm. Aloqaga chiqaverasizlar. Cheklanmagan miqdorda bor.